O'rtoqlar, sizlarga bu go'zallikni ko'rsatmasam bo'lmaydi. Bemalol 6 kishi to'yadigan tiramisu, bu шоколадный si. Прям просто красота de. Qaranglar. Voy. Ham аппетитный, bu шоколадный. Yana sizlarga zo'r bitta yangiligimiz bor. Bismillahirrohmanirrohim. Sim sim, откройся. Шоколадный, итальянский shokolad bilan qilingan, ustida fruktalari bilan, orasi Snickersli, iriskalar. Bilasizlarmi, Snickers пирожный просто sevamanda. Boshqa narsalarni unaqa yaxshi ko'rmasam ham, lekin Snickersni boshqacha yaxshi ko'raman. Orasi bilan ko'rsataman, qaranglar. Вообще zo'r. Ana buni donasi 20 000 dan chiqadi, примерно 18 000 lardan ham chiqishi mumkin. И mana, qanaqa xohlasanglar qilib beramiz.